Ona, bizanikida sumalak qilsak maylimi sinfdoshlarimiz bilan? Mayli, ko'ringlar. Rostdan. Obra! Bismillah. Ko'tar, faqat biza ko'taramiz ham, давай. Voy, xolajon, bering, o'zim qilaman. Qo'ysangizchi, ovora bo'lmang. Shu Marjon sinfdoshingni kelin qilsammikin, ha? Astag'firulloh deng, uni tarixi jahon tarixidan uzun-ku. Зато mani yigitim onasi san yengiltaysan, qozosan demagan. Onalar adashmaydi. Uyqum kelib ketdi, qayerda uxlasam bo'ladi? Shundoq to'g'riga borganingda chapga burilsang, mani xonam. Ha, nima? Uxlaversan, baribir man qozon tepasida bo'laman-ku. Sumalak qilamiz deb boshimga chiqding. Endi telefon o'ynab o'tiribsanmi? Ona, buni qanaqasiga o'tkazib yuboraman? PUBG Mobile'ni yangi 3.7.0 versiyasi chiqdi. O'yinni 7 yilligiga bag'ishlangan yangi kolleksion buyumlardan teskari pichoq paydo bo'ldi. Uni eksklyuziv effektlari bor. Aytgancha, Ruxshon ko'cha supuryaptimi? Ke? Yo'q, bormayman. Ruxshon, hayotim, ke? Как раз Navro'zga bag'ishlangan sovg'alarni birga bajarib olar ekanmiz-da. Choydan quyib yubor, tomog'im qurib ketdi. Ii, bu oq choydan ne berasan, man ko'k choydan qo'y. Ingliz tili o'qituvchi bilan o'ynash hammaga emas. Qozon yopilsin. Marjon, sanchi. Kechasi nima qildilaring? Hamma yoq бардак. Boshingga ko'tarib hammani yoqib yuboray debsanlar. Bayram bayramdek bo'lsin dedi ona.